Boringiz baxt ekan, boringiz davlat. Sizdayin mehribon topmadim hech ham. Menga baxt tilaysiz, tilaysiz omad. Baxtimga sog' bo'ling, jannatim onam. Assalomu alaykum. Go'zal diyorimizning mehri daryo, qalbi go'zal, qadri qaddidan-da baland bo'lgan aziz insonlarim, omonmisiz? Bizning jannat makon diyorimizga to'yu tantanalar, quvonchli lahzalar, shukronalik ayyomlar yarashadi. Shunday emasmi? Bugun ham xonadonlarda shukronalik kunlarni, quvonchli lahzalarni nishonlayotgan barcha mo'minu musulmonlarimizga bugungi tavallud ayyomlarini muborakbod etgan holda biz loyihamizni boshladik. Bizda hayajonli daqiqalar boshlanmoqda. Bizni kuzatishda davom eting, zero biz sizni yuzingizga quvonch ulashishdan aslo charchamaymiz.